Assalomu alaykum muhtaram tele tomoshabin do'stlar. Shunday qilib, Milliy telekanal orqali namoyish etilayotgan Kelin-ku tele shousining 2-chi soni efirda. Bo'yanda har galgidek mana ko'rsatuvimizga yana 2 ta kelin-kuvlarni taklif etganmiz. Ularni har bir oiladan hech bo'lmasa bittalarini siz zangor ekranlar orqali nihoyatda ko'p ko'rgansiz, taniysiz. Demak, mendan o'ng tomonda ajoyib qiziqchimiz. Bularni har bir chiqishlarini doimo tabassum bilan tomosha qilasiz. Xalqimizni eng ko'zga ko'rgan sevimli qiziqchilardan Ortiqjon Sultonov hamda kelin Mohiraxon. Rahmat sizlarga. Rahmat, ko'rsatuvimiz bemalol davom ettiramiz. O'tiraveringlar. Ikkinchi kelin-kuvlarimiz mana Gulyuxon Asalxo'jayevani zangoraylik ekranlar orqali hammalar yaxshi tanishlar, qo'shiqlarni maza qilib eshitasizlar. Demak, Guli Asalxo'jayeva va turmush o'rtoqlari Ravshanjon. Rahmat. Rahmat. Endi biz ko'rsatuvimizni an'anaviy savol bilan kelin-kuvlarga murojaat qilamiz. Demak, an'anaviy savol ko'pchilikning iltimoslariga binoan biz o'tgan ko'rsatuvimizda ham aytganmiz, mana shu kelin-kuv ko'rsatuvda tanishuv qanaqa tanishgansizlar degan doimiy qolsin deb. Sababiki, ko'pchilik aytishadi, mana shu kelin-kuvlar o'zlarini qanaqa tanishganini gapirayotgan paytda ekran qarshisida o'tirgan teletomoshabinlarimiz ham kelin-kuvlar ham o'zlarini hayotlarini eslashar ekan. Shuning uchun bunga befarq bo'lmas, bunga befarqmaslar. Shunday qilib, qani Ravshanjon, mana Gulyuxon Asalxo'jayevani hammamiz yaxshi taniymiz. Gulyuxon, siz mana sizni hamma yaxshi ko'radi, hammamiz taniymiz. Endi siz Ravshanjon bilan qanaqa tanishgansiz? Ravshanjon sizni topganmilar yo siz ularni topganmisiz? Marhamat. Mani Ravshan aka topganlar. Bo'lmasam-chi, kim topadi bo'lmasam? Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Qani davom etamiz? Savod aka, biz o'zi kichkinagina bir Jalolobod degan shaharda yashardik. Xo'p. Yashaganmiz. Kurortning bir so'lim joy, chiroyli tog'lari, bir havolari ham toza. O'sha yerda bir yashab katta bo'lganmiz. O'sha yerda og'aynlarim ko'p edi, do'stlarim. I do'stim, bitta do'stim bor, Sunuddin degan, juda yaqin edik. Og'aynim do'stim, yoshlikdan birga o'sganmiz. Ko'p bular Xo'ja mahallada bo'lsa, Teparoda, biz bizniki bu Suso mahalla edi. И o'sha o'g'lim do'stim bizga kelardi, men uniga borardim. O'sha paytlar onam rahmatlik uylantiraman deb kelin qidirib yurgan edi. Aha. Kelin qidirib yurgan paytda bir kuni o'sha do'stim aytdi, bizga nimadir bo'l, sabab bo'l, ularga bordim. Borsam shunday qarasam Gulyuxonni ko'rib qoldim. Ey dedim, ja boshqacha bir kechirasiz. O'zim sizni javobingizga aralashganim uchun uzr so'rayman, lekin o'z vaqtida agar savolni bermaydigan bo'lsam, tomoshabinlarni oldiga buni o'zini kuchini qiziqligini yo'qotadi. Shu savolni aynan shu paytda o'zida birgalikda beraman. Rahmat. Siz nimaga darhol Guli deb aytdingiz? Bularning ismlarini ham bilarmidingiz? Guli dedingiz darhol. Yo'q. Nimaga masalan bir qizi yuribdi, u demadingiz? Ha, u paytda endi Guliligini bilmardim. Borar, bir ikki borardim uyiga. Unda u paytda endi kichkina qiz yurardi. Aha. Oldin yoshligimizda birga o'sganmiz, unda e'tibor bermaganman. Aha. Endi katta ulg'aygan sari, keyin onam kelin qidirgan sari, yigit kishi ham baribir arada qizlarga qarab bir tanlab yurish boshlaysiz ekanda. Undan oldin qizlarga umuman qaramaganman. Yaxshi bola bo'lganman. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Mana o'zlari biladi hozir. Bu ochiq gap. Bari yurgan paytda o'sha yoshligidan ko'rardim, kichkina qiz yurardi uyda. Endi unda e'tibor berib qaramardik, biz ham yosh bola edik-da, o'yin kulkimi ovora, xursandchilik bilan ovora edik. Yosh o'tgan sari, ulg'aygan sari yigit kishi baribir o'ziga juft qidiradi ekan. Keyin uydagilar uylantiraman degandan keyin yana ham e'tibor berasizgan qizlarga, qaysi qiz o'zingizga ko'ningizga yoqadi, kim bilan hayot qursammikan deb. Aha. O'shanda bir kuni o'sha borganimda bularga qani nima sababman deb og'am yoniga borgan do'stimmi? Yo, shunda Gulyuxonni ko'rgan, undan oldin ham ko'p ko'rardim. O'sha paytda ko'rganimda endi unda uje katta qiz biz ham voyaga yetganmiz. Boshqacha ko'ringanman. Boshqacha ko'ringanda. Yaxshi, yaxshi. Xo'p, ko'rdim, ko'rganimda uje boshqacha o'zimni ham boshqacha shu topdim, men o'zimga kerakligini dedim. Onam yetib yurgan esim tushdi, kelin qidirgani. To'xta dedim. Shu qiz og'a do'stimni singlisini chaqiray, bir suhbat qilay, ko'yni ko'rsalay. Nasib qilsa bu turmush qurarmiz dedim. Keyin Gulyuxonga qanday yo'l topib turib aytdim, bir ko'rishaylik, gapim bor, bir uchrashaylik dedim. Keyin bir kuni xo'p deb bir kelishib bir joyda uchrashdik, gaplashdik, taklif qildim, keldi. Guli onam uylantirmoqchi, kelin qara yuribdi. Begona emasman, sizni do'stim, singlisisiz. Sizni yaxshi bilaman, meni ham yaxshi bilasiz. Shu nima deysiz, billa hayot kursichi sochi jo'natsam. Ravshanjon, tinmasdan to'g'ri gapirayotgani uchun sizga minnatdorchilik izhor etaman, lekin sizga qo'yib qo'yadigan bo'lsam, hozir to'g'ridan-to'g'ri Gulini ham gapirmasdan to'yini ham qilib qo'ya qolasiz shekilli. O'sha uchun Gulyuxon,
Sizdan eshitdingiz qanchadan buyon gapirmagansiz. Mana qo'shig'ingizni eshitgan, lekin odamlar gapirishingiz ham qolaydi. Va siz bulardan voqeadan xabaringiz bormi deb uchrashuvga chiqdingiz? Xabar yo'q edi, aytishimga, shunday aytishimga o'z jim bo'lib qoldi. Gapiraveray. Men gapirsam bo'ladimi? Ham kuyov, ham kelin rolini o'ynamoqchi. Bular to'g'ri taklif qilgan, o'sha keyin men xayolimda ham yo'q edi, to'g'risini aytsam, o'ylamaganman ham. Men faqat xayolim o'qimoqchi bo'lganman. Haligi turmushga chiqish, chetroqqa surib qo'yganman-da, o'sha san'at institutida o'qimoqchi bo'lganman. Keyin bular taklif qilganda ham men boshqa narsa o'ylaganman. Bunaqa haligi darrov soch jo'natish yo o'sha turmushga chiqing degan taklif kutmaganman. To'g'ri bularni tanir edim, akam bilan birga og'ayni bo'lganchi. Ham bizda endi hamma bir-birini yaxshi taniydi. Bularni ham ko'rib, bular taklif qilgandan keyin shunaqa onamni jo'natsam sovchilikka deganda-chi, qotib qoldim, ko'zim yana ham katta bo'lib ketdi, yuzlarim qip-qizil bo'lgani ichimdan sezilyapti, qip-qizil bo'lib ketganman-da endi yuzlarim uyalganimdan. Anaqa kutmaganman bunaqa gaplarini. Keyin hayron bo'lib, keyin men aytganman, men hozir turmushga chiqmoqchi emasman deganman bularga, o'qimoqchiman. Bular so'radi, qanaqa san'at sohasida. Biladi oilamiz, san'atkorlar oilasiligini ham biladiki, shu san'atkor qo'shiq aytmoqchiman desam, mayli dedi. Keyin menga yoqib tushdi o'sha gapi nimagadir. Gulixon, gapingizni bo'lganim uchun uzr so'rayman, mayli dedingiz. Demak, qarang, haligi siz shunaqa kutilmagan holatda mayli dedingiz. Yo'q, ichimda mayli deyapman-da, yoqib tushyapti buni, xo'p degani. Nima, oldin boshqalar ham sovchilar kelganda shunaqa gap bo'lganmi? Endi qiz bolaga ko'p sovchi keladi-yu. Bo'lgan, endi qizlarga bilasiz, sovchilar keladi. Kelganda men uchrashuvga chiqaradi. O'shanda ko'p shunaqa kuyovlarga aytganman-da, shu san'atkor bo'lmoqchiman. Endi yoshlik emas, bo'lg'usi kuyov. Bo'lg'usi kuyovlarga. Shunaqa san'atkor bo'lmoqchiman deb. Endi baribir yosh paytingiz o'qigingiz keladi baribir. Haligi qanaqa gap kelsa aytaverasiz-da, shunaqa paytingiz bo'lar ekan. Keyin ko'pchiligiga yoqmagan u takliflarim. Qochib ketgan hammasi. Qochib ketgan. Lekin bular nimagadir shu gapirganda imkon yaratib beraman, sharoit yaratib beraman. Deganda ichimda o'yladim, yaxshi odam ekan endi-da. Keyin sigaret chekmaganini ham yoqqan menga. Keyin o'sha ikkinchisi o'sha san'atda ketsangiz sharoit yaratib beraman, imkon yaratib beraman deganda keyin o'ylaganman ham. Men bo'lmasam Maldopon bilan maslahatlashib ko'ray, bir oydan keyin javobini aytaman deganman bularga. Mana qarang, soatiga bir oydan keyin. Bir oydan keyin. Odamlar yig'ding endi, alohida e'tibor beraman soatiga, qarang, bir oydan. Odamlar yillab kutadi-yu. Bir oy. Xo'sh. Bir oydan keyin javobini aytaman deb kelgan, lekin o'zim endi bularga aytmaganman, ichimda endi. Meni aldamayaptimiki, shunaqa sharoit yaratib beraman deb ko'pchilik aldab qo'yib boshida ovoladi-da, keyin o'tir uyda bo'ldi, bolangni qara deydi-yu masalan. Shunaqa dermikin deb ichimda yana bir o'yladim, keyin yo'q, kulib turibdilar, unaqa yigit. Keyin mana aytaman, kulib turibdi, mana aldamasa kerak. Aldamagan sabab, hozir men san'atkor bo'lib yuribdi-yu. Ha, keyin o'sha bularga bir oy muhlat berganman, bir oydan keyin javobini aytaman deb anaqa bergan. Yaxshi, unda ungacha nima, shu bir oyni ichida endi bir oy deganingiz, siz nima opangiz bilan Mavludaxonim bilan maslahatlashmoqchi bo'ldingizmi? Maslahatlashgan bo'lsangiz, ular bilan o'rtalaridagi suhbat nimadan iborat bo'ldi? Endi bir oy degan sababi opam u paytda endi o'sha pochcham bilan Ashxobodda bo'lgan. Keyin kelishgandan keyin opamga aytganman, shunaqa turmushga chiqishga taklif qilyapti, shunaqa Roshan degan bola, Husn akamni o'rtog'i desam, biz ham ko'rishaylik, mana pochchang bilan hammamiz gaplashaylik u bola bilan deyishib, keyin bular bilan ko'rishgan, bular taklif qilgan, ya'ni opami, pochchammi, akalarim, hammamiz yana borganmiz. Keyin ular bular bilan gaplashib, keyin bularni yoqtirgan, keyin ayniqsa o'sha Davlat pochcham aytganki, agar mana shu Ravshanga turmushga chiqadigan bo'lsang, to'yinga kelaman. Agar bundan boshqasiga chiqadigan bo'lsang, kelmayman degan. Chunki o'sha Davlat pochchamga, hammasiga, oilamizga, akalarimga, o'sha opamga ham bular ma'qul kelgan.
gaplashim, ha. Rahmat, rahmat Gulyuxon. Agar hozir hali Roshonjon sizga bersak, to'g'ridan-to'g'ri kelin o'zi ham gapirmoqchi bo'ldingiz, xuddi shu tariqada Gulyuxon ham bir boshlab olsa tugata olmasa kanlar-da, hozir bularga qo'yib beradigan bo'lsa, to'yni ham o'zlari qiladi, marhamat, kuyov. Nima bo'ldi, sovchi jo'nating endi. Shu taklif bildirgandan keyin bir oy kuting dedi. Bir oy kutdim. Bir oydan keyin lekin javobini akalari keldi. Opalari mana bojon kelgan davlat kelib, birga o'tirishib ularni mehmon qilib, ja chiqishib qolganmiz. Erkak kishi bilasiz-ku, til topish oson. Chiqishib ja ino bo'lib ushinga keyin ko'rishib, ular ketgandan keyin ko'rishib rozi bo'lgan. Sochi jo'natding degan. Keyin sochi jo'natganman. Ular borishib, uylariga kirib, adalarimni, onalarimni ko'rishib, hamma o'tib pishirib kelgan. Pishirib kelgandan keyin o'sha rozi bo'ldik, to'yimiz bo'lgan. To'yimiz 1994-yili 13-iyulda bo'lgan. Soatiga 13-iyulda yoz issig'ida. Qarang, 13-iyulda. 13-chi raqam ko'pchilikka bexosiyat yoqtirmaydi, bilasiz. Baxtsiz raqam deb aytishadi, deku yo'q. Lekin bizga baxtli raqam. Nega deganda mana 3 ta farzandimiz bor, o'g'il. Mana Gulida ayolim bor. Juda yaxshi sevaman, hozir ham sevaman. Zo'r. Hozirga Hozirgi Toshkent shahrida Do'mirod mahallasi yashab turgan uyimiz raqami 13. Sezyapsizmi 13? Shuncha bizga 13 raqam vaqtli raqam. Yaxshi ko'ramiz. Rahmat, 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 rahmat. Mana shu hozir mana bitta narsani aytdingiz-ku, Roshonjon kiyo, men yaxshi ko'raman, baxtlimiz deb. Biz ekran qarshisida o'tirgan har bir kelin-kuyovlardan, har bir oilada mana shunaqa kelinga nisbatan o'zini, kelinni kuyovga nisbatan o'zini baxtli biz bir-birimizni yaxshi ko'ramiz deyishini xolardik. Roshonjon, sizlarni mana hozir mana shu hayotda bir-birlarini qanaqa topib kelganlarini mana tinmasdan gapirib berayotganingizlar, kayfiyatingizlar uchun minnatdorchiligimiz xor etamiz, mana shu tariqada bo'lsak. Rahmat. Juda zo'r gapirib berdinglar. Endi nazarimda mana Ortiqjonga yuzlansak, menimcha ortiqchalik qilmasa kerak. Qani, Ortiqjon. Mana kulib turibdilar, ajoyib kelyapti o'sha hali. Men e'tibor berdim, bular gapirib turgan paytlardan buyon siz o'zingiz doimo kulib yurasiz ko'chada ham. Telefonda ham kulib gaplashasiz hamma bilan. O'zingizga mos mana juda ham ajoyib Mohira kelinimiz turibdilar. Hali ham kulib turlar. Qani siz Mohiraxonni qanaqa topgansiz? Hayotda bir-birlarni qanaqa topgansizlar? Endi men hozir bu Roshon akamda voqealarni eshitib, bu kishiga nisbatan ham baxtliroq ekanligimni his qildim. Ana. Yaxshi. Yaxshi. Chunki biz birinchi sinfdan birga o'qiganmiz. Sinfdoshmiz biz. Yaxshi. Bu kishi necha yil kutyapti, qarang, uchrashish uchun. A biz birdaniga uchrashib qo'ya qo'yganmiz. Yaxshi, xo'sh. Va biz sinfdosh bo'lganmiz. Keyin sinfdosh bo'lsak ham soatiga Urgut tog'li hudud bo'lgani uchun meniga sal sovuqlik qilgan havosi, qishloqda kamroq yashaganman, asosan shaharda, internatlarda o'qiganman. Shu maktabni bular bitta maktabni bitirgan bo'lsa, men bir 6-7 ta maktabda o'qiganman. Nima uchun buni? Bu sinfda haydashganmi? Haydashganmisiz? Yo, yo, sovuqlik sabab shu shunaqa bo'lgan. Issiqroq joylarga borib o'qiganmanda. Keyin nima uchun buni eslayapman? Sababi o'sha maktablarda, endi shaharda maktablarida bir voqealarni, bayramlarni ko'rib, hali bir intermediyalarni ko'rib, bir programmalarni ko'rib kelib shu qishloqqa shuni olib kelganman keyin men. Shu qishloqimizda birinchi bo'lib bizni sinfimiz mana shunaqangi suxandon bo'lib chiqib, hali bayram bilan tabriklab, keyin men o'sha sinfda sinfkom bo'lganman. Umr yo'ldoshimiz tozalik komissiyasi rais bo'lgan. Ikkovimiz ham amaldor bo'lganmiz. Ozor. Nimaga sinflar tozalanmasmi tozalik komissiyasi? Ya, tozalik komissiyasi raisi endi faqat sinfga qaramaydi, hamma narsani tozaligiga qaraydi-ku. Ha, kiyimlarga, kiyimlarga. Keyin o'sha bayram dasturida men ikkita og'aynim bilan albatta intermediya qilar edim va bular ikkita dugona 3 kishi bo'lib turib qo'shiq aytib berardi. Endi u payt hozirgidek imkoniyat yo'q, yangi-yangi qo'shiq qilish uchun shu 3-chi sinfdan to 8-chi sinfgacha nechta bayram bo'lsa, hammasida bular bitta qo'shiq aytishgan. Bitta qo'shiq aytishardi. Ko'rdingizmi? Ko'rdingizmi? Mana hozir siz bitta qo'shiq aytishgan deb aytyapsiz, u qo'shiq nimaligini bilmayman, lekin bir necha daqiqadan so'ng siz yolg'onga gapirayotgan bo'lsangiz, buni isbotini birgalikda ko'ramiz. Aytmoqchimanki, mana vafodorlik ham shuda. Necha yil o'qib bitta qo'shiq aytdim. Bitta qo'shiq aytganman, shunisiga qoyil qolganman. Lekin yo'q desam, men majburlab qo'shiqni aytdirardim-da.
programma kiritardik aytardi. Do'stlar, mana shu tomonda mana kelinga ko'rsatuvda ko'pchilik bitta narsani jumla ma'qul bo'ladiki, mana shu boshlovchi tariqasida kelin ust tomonda turib yoki yo'q ust tomonda to'xtab turib, kelin davom eting deyladi-yu. Shu tariqada qani bo'lmasam yolg'on gapiryapsizmi, yo'q, menda qiziqchilikda hamma narsa bo'ladi-da. Kelin, qani isbotlab beringchi, nima qo'shiq aytuvdingiz? Hammamizga tanish bo'lgan, bilasizlar, bu yerda turganlar hammalaringiz bilasizlar, hamma eshitgan. Bolaligim Gulbahor degan ashula bo'ladi. Yo'q, qo'shig'i bilan, qani ohangi bilan ayting. Ohangi bilan. Ortiqcha maylimi, ruxsat? Yo'q, men o'zim aytyapman-ku, men hozir qo'shilishaman, qo'shiladigan joyi bor. Ha, qani marhamat. Marhamat. Bog'imda gullar chaman, men gullarni quchaman. Bog'imda gullar chaman, men gullarni quchaman. Zavqlar ochib qulochim, yayrab qushday uchaman. Zavqlar ochib qulochim, yayrab qushday uchaman. Mana joyim kelyapti. La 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 la. Otajon, rahmat. Yo, yordam berganingiz uchun yaxshi rahmat-u, lekin kelinni ovozlari juda shirali chiqib turibsiz, sizga chiqmay qoldi mana shunda. Indamay turganingiz. Ikkita ovozda bedi, meniki ham shirali bo'lsa, unda bilinmasin. Shuning uchun ataylab qo'pol ovoz bilan aytdimki, ajralib tushingiz. Yaxshi, yaxshi, rahmat. Rahmat, xo'p. Mana shunaqa birga o'qiganmiz. Keyin 8 sinfni bitirgandan keyin maktabimiz to'liqsiz o'rta maktab bo'lgani uchun men qo'shni qishloqda maktabiga o'qishga ketganman, 10 yillik maktabga. Bular hali kechki o'qitish usuli bo'lardi, o'sha bo'yicha qishloqda o'qigan. Aha. Keyin maktabni bitirib institutga kirdim, san'at institutiga. Birinchi kursni bitirar paytimiz, o'pet birinchi kursni bitirganda harbiy xizmatga olib ketar edi. Biz o'qishga kirgan yili qonun chiqdiki, institutni bitirsa keyin olib ketsin. Aha. Shunda rahmatli onam aytdilarki, 4 yil imkoniyat bor. 4 yilda ikkita bolani bo'lsang, armiyadan qolasan dedi. Nima uchun? Sababi bizda 8 ta o'g'il. Men 7-sisiman. 6 ta akam, bittasi Xabarovskda xizmat qilgan, bittasi hali Sverdlovskda, bittasi Murmanskda, butun bechara ona hali kutovurib uzoqda 2 yil ko'rmasdi-da. Hozir mana qanday sharoitda bir qadam narida xizmat qilyapti, borib kelib bemalol. Upa shunaqa bo'lgan. Shu shunaqa qilib keyin uylanadigan bo'ldik. Endi men uylanayotgan bizning qishlog'imiz shunaqaki, soat aka muhabbat, sevgi degan narsalar bizni to'g'rimizda uchun yo'q ekan deb o'ylab qarasam. Men hozir ham shu hayron bo'lib, o'sha payt qandaydir eslaymanda bizni qo'shnimizning o'g'li bir 5-6 uy naridagi bir xonadonda qizini yaxshi ko'rib qolgani haqida xabar tarqadi qishloqqa. Shu bilan uchrashuvga borar ekan desa Roshan aka, butun qishloqdagi bolalar yig'ilganmizda qanaqa bo'lar ekan uchrashuv? Nima bo'lar ekan deb. Qarib sho'rlik oshiq bu yoqqa borsa 30 ta bola, u yoqqa boramiz. Buyoqqa borsa buyoqqa bor, oxiri uchrashgan qo'ymaganmiz. Shunaqilib kim Navro'zga birinchi kursda o'qib yuraman, Navro'zga uyga kelsam hamma qushqulli bo'lsin deyapti menga. Bu qushqulli bo'lsin degani endi senga kelin topildi, uylanyapsan degani. Yo'q, kimga uylanyapman desam shunday edi. Bunga sabab bor. Sababi shuki, men endi o'sha o'qib yurgan paytimda borsam haligi qishloqda bir sinfdoshimiz to'y bo'layotgan ekan qizimizniki. Sen artistsan, to'yga raislik qildi, meni rais qilib qo'yishdi to'yga. Aha. Keyin to'yga chiroyli bo'layotgandi, kelin dugonasi Mohiraga so'z bering dedi. Keyin bilaman bu sinfdosh keyin chiqqandan keyin bu tabriklab bo'lgandan qo'shiq ham biladi-ku endi xalq qo'shiq aytishini. Aha. Keyin o'shanda hali tansor diskadagi hali Jimmy Jimmy'ni aytib bergan. Jimmy Jimmy'mi? Ha. Yo, qo'shiqni men ham aytganman. Hozir ham ondasonda emas, hozir ham aytib turaman. Hind qo'shiqlarining asl nimalari bor? Demak, bir shingli eshitamiz-a, Sohat aka. Iya, to'xtab turing, boshlovchi menmi sizmi? Bo'ldi, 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 rahmat. Rahmat. Qani, endi mayli-yu, hozir haligisida mana o'zbekchani so'raydilar. Agar mobodo bu aytganingizdan kelib chiqib, hozir agar bu qo'shiqni ayta olmasangiz, lekin siz bu haligi qovun tushirganingiz ortiqcha bo'lib qoladi. Qani, bo'pti, mana kelin. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Aja, aja, aja. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Aja, aja, aja. Aja, Jimmy, Rita. Ni charita. Yo'g'ini bilmayman. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat. Shunga ham rahmat. Keyin shu qo'shiqni aytganda men chiqib yonida o'ynadim-da, qiziqchilik qilib. Aha. O'sha yerda ukam ham bor edi, 8-o'g'il mendan keyingi. Keyin ortiqcha uylantiramiz, kimga uylantirsak desa,
کیچه آنها پلانچه که آنها تویده، حالا ماهرا یک راست جابر باشکه چه ولد بودند که سیواردی شکل بربراندیم یونالش بیروارت. آها این بیاگم از وزایت سر. خواهد کنم بیارم ما بولیم. بخشی از سکس نصف کیچه برگه او قیان مزدن که گم بذار حاضرایت بود تلر تغلب ارگوت نتغلب شلوغلر دا یشه گم بذار. یا ما ازر سریم کلی. ارتش جام بودمان دکلند قینم کویدی زدم که گنده کنیم ما بوده توی بوم دم توی خلا خلا کاتش کردم. یا نبودن خواست تا کاتش کار واردیس. من نمیشم میگم نم بیگردم دو سبب من آنام بودن که بارگیر سوچو بولم کی میشه گفتن کیه من میگم گپر دیگردم سبب اوش پیت بودن ایدیم کاتار سوچیل کیپ کیت بگن پیت بگن. اوه. وضعیت شوندیه بگن کی هم تاگان اوغل دن سوچ کیگن. آها. هم آمکین اوغل دن. باز بود که خوب بیاگم دوام میترین چه کنی کلی؟ که گن قرصم اتام نکنی گه قرصم آنام نکنی رنجیده آنام کنی گه قرصم اتام کنی رنجیده که این ایکلر ارگیم ایتدم که من ایرگه تیغ میمم من اوکش که کردم اند ترو آدم چون که منی هم حاضر گلی خان ایتگن لرگی اوکش فقط خیالم ده فکر ذکرم اوکش دیده اوکش که کردم من واقع ایرگه تیغ من بله چقدر روز غار باشم گه شقده سریم ویل مگم بگم من که این قینانم له خدا رحمت کنه سوچی لکه که گن لرده بزن که که گن پیت لرده آتام له آنام بو اوقیمان دی بیاد بده یه چکم گه تیگ میاد ده همه سوچی لان خیت در بیاری بده دیگه لرده بو بده آرت خداش کنگه آب کیت ده اش یخته اوقت ده دیگه له که شو گفت نیت شو گفت نبله آتام له آنام محکم اش له وارش ده بولد قزم ایگل بگن این دنکی گن اوقت ره که من بزار قلم زد بزار سین اوقت آل میمیز چونکه بزده حال اونا که قزلر جه اوقاب نم بو میگم پیت لارده گیم میشوند یه بیرگتیگ میمان دیب عرضا پاچف کت کن ما خالم لرنی که گیم که گیم برای لرنی کسیم میان اوزه تر مشکل بودی کیا هنده که نم آرتا جان خالم لرنی که پاچف کت آب تلینگ هنده نوروزگه کلدم کسیم همه تبرک لیابده یکرمه تورتونچی مرد کنه توینگ دیب یا یه من گوزی یکرمه برنچی دا بارگن نوروز کنو بارسم چون دنگه توی میکم میانه کم گوی نه افندیسم ماهره گدیده که پنگراقلب تاشکینگه کرستاش دوست دارم از توی که تکلیف کردمو که شما الان توی تردد دو باشلنده ها یه نمته توی ده خزگو واقعی بگر روشنه که بیام چه کم شده دیگه نرسه توی ده اینی بر 40 تا 50 تا تاشکینگن کرستاش بالا بارگن چه خزگان توی بله یابد بتوان شکب خوشگایی یابد بتوان رقص که چی بیه یابد بتوان اون بتوان بو بس هکس تو اول مس این که تاکم سال بر باشگاه چرا طبیعت بر آپاندس پتراده کلیم که وترپسکو شنده کلی منگه خراب بوم یابد، وزین باش لاده ده. یاش. بیانگه. یه دخان یوش فرو بگم بذار کیو ون من ترب، ال نیکول ند خوشگ نه تی ورگم بکیو ول کیل گم دکترب. کایسه کایسه کایسه. حالی یستی بیا بالسلطان یا بیمیل ترژون یتراینوی کراساتوی بل با اکروژون. نه درگوی سترانی پری تکیک دیلا. سکوک بیادی زبود آخ سپاسی الله منو اوش بهت استاد ما مرزا به خال میدیم اوزبیکی هم که کرد ایتیو لردم من وقت میشته کوب خاطر خال سب بولرد الگرگی ایرکی لر باقوات بولرد حاضر چه کوب خاطر بیاید ترسون بیت دست نیف لگن کندن ارسون اما بو ماست خاطر این کوب بوسه اون در هم یخش عموما بو ماسه عادی بگم من خام توی وقت که من تاشکینگ وقتش دامی تردم کلیب عائلامز آتامز بودن آنامز بودن برگه بو یه شاید وقتش میز تا توی گنچه حالا وادکلینگ یکی تو اول آلمان کین توگل ده به تاسی که بابر ده بو اسم کویده یکی نیست که استادمز حاج بیا کم ده نام لرنه امکس کویگن کین برگه یه شش تباش لگین کین این بتا کس کرده تویی یه نخون چون چنینیم اول بوده اونجا خدای بیاد دب خدای بیاد زیاد استادم از اسمش کویدیم و آرادان اونی کیل تنفس دن کین یه نوش کس حق داده آرزو عائلام از ده رگیست بارده شو اونی کیل دن کین منم اش ترکیه منش چرایل کس ده خدا بزگه بیاد شادیک آب کیل ده خانه دانم از گذیر شادیا بیگم دب اسم کویدیم با خزگه خانه شادیا خان بر کارسای لبلا ای رحمت، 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 سلامت بولید. یه مک، من شون دیگه کنیم توی قچان بولده؟
Demek toyumuz 1990 yıl 24. Mart günü bugün. Muhterem dostlar, kursatımız devam eder. Siz Milli Telekanal Olkayı namayış etilirken Kelinki Oteli Şahı'nın ikinci sonunu tamaşa kılıyorsunuz. Şimdi bana kursatımızı korkturken, ekran karşısında oturken tele tamaşamalarımız var. Şubilen bir katorda stüdyamızda taklif edildi. Acayi mehmanla oturuştu. Eğer sizlerini kızıktıradıkken savarlı idi bulsa. Rahmat. Sizlerini kızıktıradıkken Kelinki Oteli savarlı idi bulsa bir işiyle mümkün. Kimde kanaka savarlı var? Merhamet, merhamet. O yüzden tanıştırdığında keyin kelinki olarak savalıyız etçiyiz mümkün. Ben Sahibcan Mamad Salihov. Oğlan bari sağdaki konsertim cideyem çırağlı iket yaptı. Cideyem bir saval cevaplar kızgın, kızıkarlı böyle yaptı. Benim kısa giden savalım var adı da. Savalım. Şimdi bazen erkek kişi köşede hatınını, ya ki ayol erini köşede bir gane ayol bilen, kurup kasa, kulüp yaplaştırganı, kurup kasa. Albatta uyga kelgandan keyin buni ozgina ta'siri bo'ladi. Janjal, ja, turdingiz. Kech ko'rib qoldim. Aziz, qulog'ingiz zaydi degan bir rashklar paydo bo'ladi-da. Ana shu paytda albatta bu oilaviy muhitga ta'sir qiladi. Albatta, albatta. Ta'sir qiladi. Shuning uchun men shu savolni bermoqchi edimki, ana shu holatda keyin bilsangiz, ana shu uchrashib kulgan holat, kulib gaplashib turgan holatdagi odam qarindoshi, ikkalasi ham qarindoshi bo'lib chiqib qoladi. A demak siz aytmoqchisiz, unga qadar er xotini o'rtasida bo'ladigan voqea majoralar bo'lib o'tgan, janjal bo'lib o'tgan. Undan keyin biladiki, shu holat ma'lum bo'ladi, undan so'ng shu qarindoshi bo'lib chiqibdi. Guli, yana sizga ham savolim bor, demaylimi? Mening savolim shundayki, endi bu hozir menga bo'ldimi bu savol? Bu savol hammaga bo'ldi. Ya, ya, yanglishmasam, siz hozir oxirida Gulixonga dedingizmi? Mayli, hammaga tegishli, bor hamma savolingiz. Hammaga tegishli savol. Sultonim sizga ham tegishli. Mening savolim shundayki, endi xalq xizmatda yuramiz. Xalq xizmatda yurasiz Gulixon, har kuni xizmatlar, ayniqsa hozir mana to'ylar, to'y hashamlarda shunday holatlar bo'ladi-da, ayrim holatlar bo'ladiki, shu bizni tilimizda gapirgandaligi yoqimsiz holatlar desak ham bo'ladi. Qitmir odamlar deymiz, mana har xillari bo'ladi, odam bir xil bo'lmaydi. Sizga bo'ladi. Qandaydir bir noxush yondashishlar bo'ladi. Ana shu paytlarda mana siz doim bilamanki, Roshinjon aka bilan to'ylarda, hashamlarda birga ko'ramiz, birga borasizlar. Ana shularga misol uchun ko'z yumib mana baxtli hayot kechiryapsizlar-da, buni siri nimada? Ha, Sohibjon. Hozir savolingiz shu qadar shunaqanga cho'zilib ketdiki, agar savolingiz shu qadar uzoq bo'ladigan bo'lsa, javobi qanaqa bo'lar ekan endi? Qani? Marhamat, qani? Bu savol Gulixon, sizga ham Ortiqjon, sizlarga tegishli. Roshanjon, kim boshlaydi? Sizga ham tegishli. Ha, hammaga tegishli. Hammaga tegishli bu savol. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Sizlardan boshlansin, qani? Mayli, ana Guli, ehtimol siz boshlarsiz. Yo, men boshlayman. Mayli, mayli, mayli. Gap. Boshlaysizmi, boshlaymi bo'lmasa? San'atkorni ko'proq tanishlari, muxlislari ko'p bo'ladi. Shuning uchun avvalo mana turmush o'rtog'im ko'proq bilamanu, yaxshi tushunaman. Va boshqalar ham er-xotinlar ko'proq uyda ayol o'tirsa yo eri ayoli uyda o'tirsa bir-birini yaxshi tushunadi. Nega deganda san'atkorni muxlisi, do'st og'aynisi ko'p bo'ladi. To'g'ri tushunishga. Shuning uchun masalan ana muxlislari mana yaxshi gaplashtursa ham bu hammani ko'ngini olishga, faqat mani ko'ngim emas, hammani ko'ngini olishga. Sizni ko'ngingizni juda oladi. Endi ya yana bir narsa men qo'shib qo'ymoqchiman. Endi to'g'ri ayol san'atkorlarga ozgina qiyin bo'ladi, chunki har xil to'g'ri qitmir odamlar ham bo'ladi, lekin biz bir-birimizga ishonamiz, har doim birgamiz, lekin o'shanaqa nima deydi, yomon tushkunli holatga tushirib qo'ymayman. Bularni har doim yaxshi vaziyat bilan chiqib ketamiz. Birinchi o'rinda bir-birimizga odam ishonish kerak, o'sha ishonch bo'lish kerak, ishonch bo'lish kerak, ishonch bo'lish kerak. Shunaqa deb o'ylayman. Rahmat. Hozir Ortiqjon, Mohiraxon bilan sizlar o'ylab ko'rganingizga qadar ishonch rashk haqida gap ketdik, bitta narsani ayting, undan keyin sizlar javob berasiz. Man o'zim ham eshitganman-da, o'zim nihoyatda eshitganman bu narsani o'zini. O'sha hayotda bo'lishi mumkin, ekran qarshisida o'tirgan teletomoshabinlarimiz ham albatta buni hozir bir necha daqiqa bo'pti. Sizlar gapiringlar, undan keyin aytaman. Man marhamat. Uzoq gapirasiz shekilli. Yo, men soatlab gapiraman. Bo'lmasa men ham 2 minut gapiray. Ha, marhamat. Ha, endi Sohibjon akam ikkita savolni oldima keyin birdan berdilar. Ikkalasi ham bir bolga yaqin savollar. Birinchisi oilaviy ish, birinchisi ham ikkinchisi oilaviy ishonch haqida, xullas bir bolga ishonish haqida. O'zi Sohibjon aka, ayol qachon erini diqqat qilib eshitadi?
birinchisi shu aroq sirab gapirayotgan paytda diqqat qilib eshitar ekan. O'sha payt ochilib qolishi mumkin-da. Ikkinchisi begona odamdan gap, ayol bilan gaplashayotganda diqqat qilib eshitadi. Juda qanday nima der ekan. Uzoqda bo'lsa, soat aka, ayol shunchalik bir hali murakkab yasalganki, og'zingizni qimillashidan, ko'zingizdagi o'zgarishlardan nima deyotganingiz bilib turadi bularda shunchalik. Nima? Shuning uchun mana qaysi bir konsertda aytganman, mashinaga o'tirsak, yo'mi yonimga o'tirib oladi-da. Ko'chada kim bo'lsa bemalol tomosha qilib ketaveradi o'zi. Lekin bir chiroyli qiz chiqib qolsa, men shunday qarasam balo qilaman-da, men qarab ketaveraman. Qarasa, ha, deydi-da. Erkak aybdor bo'lsa, bo'lmasa, har qanday vaziyatda ham ayol kishiga nima palonchaga nima bunday bo'ldi desangiz, 3-chi savoldan keyin o'zingizni aybdor ekanligingizni his qilib, siz javob berayotgan bo'lasiz. Yo'q, unaqa bo'lgan yo'q, xotin, menga degani emas deb. Ko'rasiz, qanchalik psixologiya bera kuchli. Endi hammasi hazil gaplar, albatta mana hozir aytilgan o'sha ishonch, bolachaqqa, ro'zg'or, o'zbekni bu narsalardan tashqari ham o'ylaydigan narsalari ko'p. Ha, endi bir-birimizdan qizg'ansak, qancha qizg'ansak, men hozirgacha soatdagi ko'chaga chiqsam, qo'ldan ushlab yuraman. Yaqinda bir shogirdimiz so'rab qoldi, nimaga shu faqat qo'ldan ushlab yurasiz dedi, men aytdim, muhabbat dedim, nima deyman endi yosh bola bo'lgan, nima deyman? Lekin sizga aytaman. Rahmat, rahmat. Sizga ishonaman, aytaman, shu doim qo'ldan ushlab yuraman. Sababi shuni qo'yib yorsam, yugur bor bir narsa sotib oladi-da. Keraymi u? Rahmat, rahmat. Bo'ldi. Kelin birinisi deysizmi, eringiz gapirib bo'lgan bo'lsa, hamma gaplarga qo'shilaman degan gapingiz ham imkoniyatingiz bor. Qo'shilaman, hamma gapni aytib bo'ldilar. Yaxshi, rahmat. Hali men hali aytay, hali Ortajonga aytdimki, mana bir necha daqiqadan keyin gapirasiz deb, men bitta narsani, ishonch rashk haqida dedi. Men bitta voqeani gapirib beraman. Bu ekran qarshisida o'tirgan tomoshabinlarimizga, shu bilan bir qatorda oilaviy ko'rayotgan bo'lsa, har bir oilaga va bo'lg'usi kelin-kuyovlarga to'y qilishga tayyorgarlik ko'rilgan bo'lg'usi kelin-kuyovlarga har bir oilaga tegishlidi. Qiziq bir otajon, nimada Guli, Roshanjon, Mohiraxon, qiziq bir voqeani men eshitdim-da, qanchalik to'g'ri, lekin bu hayotda hech kimga kerak bo'lmasin-u, lekin dars tariqasida buni qabul qilib olish mumkindir. Hech kimda bunaqa bo'lmasin, lekin fikrlash, o'sha paytda xulosa chiqarish uchun. Bir yigit bir hali ko'p qavatli uyda anchadan buyon kvartirada yashar ekandi. Shundan keyin endi o'sha yashaydiganlar bilan qo'ni-qo'shnilar bilan juda ham zo'r. Vaqt fursat kelib, imkoniyat topib o'sha uyni o'zi sotib olibdi. Sotib olgandan keyin haligi hamma narsa tayyor bo'lgandan keyin bir kun endi shu marosim qilib uyiga qo'ni qo'shnilarni chaqiribdi. Chaqirganda hali bittasi hazilkashi bor ekan. Keyin kelinni ham taklif qilgan ekan. Birinchi marta uyni sotib olgandan keyin hammani haligi kelin deyishdi. Haligi nima oxirgi haligi hazillashadigan yigit kirib ketayotgan paytda hammaga tanishtirganda endi mana tanishing. Bu mani rafiqam, endi kelib mana uyda, bundan keyin xudo xolasa birgalikda yashaymiz mana shu joyda desa, haligi yigit hazillashib aytdiki, kecha boshqasini tanishtiruvdingiz-u debdi. Mana shu gapdan keyin kelin hurmatini qilib mehmonlar kutgunga qadar, mehmonlar ketgunga qadar indamay turganda, undan keyin o'sha payt chiqib ketib, borib ariza berib, ajralishaman deb xullas ajralishgacha borib yetgandi. Endi qarang, surishtirmasdan mana hali mana oilaviy sizlarni mana baxtli hayot kechirasizlar, nihoyatda bir birlarini hurmat qilasizlar, qaysi bir joylarda ko'radigan bo'lsak ham sizlarni nuqul yuzinglarda tabassum. Ortiqjon, doim mana to'ylarda yurasizlar, xalq xizmatida. Mohiraxon, qanaqangi o'rtalarda munosabat tomoshabinlarni o'zi mazza qilib o'tirishdi. Mana shunaqa narsalarda o'rtada har bir oilada ishonch bo'ladigan bo'lsa, har bir oila eng baxtiyor oilalardan biri bo'lib hisoblanadi. Endi soat aka, har bir narsaga qanday qarashga bog'liq. Hali aytganingizdek, yangi uyga ko'chib kelibdi-da, anagi oshxonada xotini derazadan mundoq qarab, qo'shni xotinni qarang, yuvgan kirini qarang, buni yaxshilab sovunlamaysanmi, oppoq qilib yuvmaysanmi, turishini qarang debdi. Eri bir qarab indamay qo'yibdi. Ertasi kuni yana qarang, kirni qarang, bir parashoklarni sob bir yuvmaysanmi, bir hali oqartiradigan narsalar bor yuvmaysanmi debdi. Yerda yana bir qarab indamabdi. Uchinchi kuni kelib turib qarab, qo'shnimiz uzoqdan to'lsa ham fikrimni eshitibdi, qarang,
kirdi opoqligini qarang, opoq qanaqa yuvibdi desa, er aytdi, yo, xotin men derazani artdim debdi. Ha, qarang-da. Shuning uchun qanday qarashga bog'liq. Misol, ha, san'atkordir, o'qituvchidir, u bir boshqa kasb egasidir. O'sha har qanday vaziyatda er ham, xotin ham og'ir bo'lish kerak. Yashay. Og'ir bo'lish kerak, shoshilmasdan oxiriga yetib, tushunib bo'lgandan keyin haqiqatan aybdorligi isbotlansa, ana undan keyin bir qaror qabul qilish kerak deyman. Men shu fikrdaman. Rahmat, rahmat. Muhtaram do'stlar, ko'rsatuvimiz davom etadi. Siz biz bilan birgalikda Milliy telekanal orqali namoyish etilayotgan Kelin ko'telish sovusini 2-chi sonni tomosha qilyapsiz. Mana har galgidek bizning ko'rsatuvimizni doimiy ishtirokchisi yordamimiz Yuradaxon bilan birgalikdamiz. Bu haligi Xitoyda, Yaponiyada, Vietnamda, Koreya mamlakatida eng ko'p ovqat mana shu orqali yeyilar ekanda. Yana Ortiqjon, men kecha yana internetda o'qidim, bunga kelishdan oldin Xitoyning o'zida bir yilda ichida bir marotaba agar foydalanadigan bo'lsa, bir yilda ichida 45 millionta mana shundan ishlatilar ekan. O'sha uchun hozir shart shunaqa, hozir sizlarning vazifangizga kelinki, mana shuni olib, mana shu mayizni mana bo'sh tarelkada turibdi bu yoqda. Bo'sh tarelkaga qo'yishingiz kerak, ha. Imkoniyatdan foydalangan holatda mayizni bir necha daqiqa oldin bu tomonda kelinkovlarni oldi chiroyli haligi ichimliklar turgan edi. Shu uchun biz bularga xalaqit bermaslik uchun bu ichimliklarni olib qo'ydik. Bir necha daqiqadan keyin qanaqa olgan bo'lsa yana joyiga qo'yamizdi. Mana hozir bu sizlarni qo'linglarni ishlatib olish uchun mashg'ulot uchun mashg'ulot, ha, qoshiqinglar. Mana hozir qo'linglarni moslashtirib olaveringlar. Bir daqiqadan keyin marhamat. Irodaxon, demak, ularni qo'ying. Soat aka, bu musobaqada Gulixonning komandasi g'olib chiqishiga men ishonchim komil. Yo'q. Sababi bitta kichkinagina sir, men Gulixonni institutda, o'sha orzu qilgan san'at institutida o'qitganman, kurs rahbari bo'lganman. Ustozim. Ha. Biz o'sha dars o'tgan paytimizda Gulixon birdaniga yo'q bo'lib qolardilar. Keyin bilsa shu Xitoyga ijodiy safarga ketgan bo'lardi, ko'p bo'lardilar. Shuning o'sha yerda o'rgangan bo'lish kerak. To'g'ri, borganimizda bilgandi. Avvalambor hech qanaqa bu tanlov konkursi ham yo'q. Bu faqat biz ekran qarshisida o'tirgan teletomoshabinlarga kayfiyat bag'ishlash uchundi. Endi men bilmadim, buni o'zi hayotda buni qo'lingizga ushlaganmisiz? Yo'q, ko'p ushlaganman. Ha, sizchi? Hayotda ko'ring. Aha, sizchi Gulixon? Ha, demak, bular aytdilar, Ravshanjon. Unga 10 yil bo'ldi, 10 yil bo'lib ketdi shekilli. Bo'pti, qani tayyormisizlar? Tayyormisizlar? Qani, diqqat, 1, 2, 3 demadim mana, Ortiqjon. Qani, demak, 1, 2, 3. Ay, yaxshi. Kelin bitta oldilar. Kelin ikkita oldilar. Ortiqjon, endi zo'rg'a yergashdingiz. Qani, marhamat, Guli. Men qop ketyapti. Ikkita ikkita oling deb turib tomosha, o'zi bittasini ola olmayapti. Yo, bunaqa bo'lmaydi. Men hali Gulilarning oldiga borib qanaqa ketyapsan, bu yoqda mana og'izda yeb o'tiribdi bular. Mana. Bo'l, rahmat. Qani? Mayli endi. Xullas, bu shartimiz qanaqa chiqdi bilmayman. Olim men. Qornim to'ydi. Rahmat. Rahmat. Bu shartda faol ishtirok etayotganinglar uchun rahmat. Endi mayli, hammani oldin qo'lay bo'ladi. Mana shu ortiqchalik qilmaydi, Ortiqjon, shuni ham tinchitib qo'ya qolasiz endi-da. Rahmat. Ko'rsatuvimiz davom etadi. Endi esa biz navbatdagi shartni kelin-kuyovlarning e'tiboriga havola etamiz. Bu shartni mana endi yana boshlaymiz. Kelin-kuyovda, demak, nomlari bilan kelin-kuyov ko'rsatuvida kelin-kuyovlar raqsi. Biz ularni rahmat. Biz ularni raqsga taklif etamiz. Lekin ekran qarshisida o'tirgan mana tomoshabinlarimiz desam noqulay bo'ladi-yu, studiyamizga taklif etilganlar. Mana odatda kelin-kuyovlar raqsga taklif etgan paytda to'yda hamma yon atroflar raqsga kim tushaverishadi, tabriklab. Marhamat, kimda xohish bo'ladigan bo'lsa raqsga kim tushishlar mumkin. Shousi to'ylarda kelin-kuyovlarimiz valsga tushmasin-u, mana bunday raqsga tushishga tavsiya qiladi. Ha, ha, kelin-kuyovlar valsga emas, mana bunaqa raqsga tushdi. Biz hammamizga ma'qul bo'ladigan voy-voy qo'shig'i bor. Uni ajoyib san'atkorimiz Sobirjon Mo'minov ijro etadilar, ijro etganlar. Hozir ana shuni biz ochiq aytaman, programma orqali eshittiramiz, kelin-kuyovlarni raqsga tushiramiz. Qani?
بای با خاش خلالم بای بین قامت خاش خلالم لو لو یانم القد نخالم لو لو یانم انی اند خالم وای وای اکا چن ککسی گورسن وای وای اکا چن ککسی گورسن سن خوب دگین و یانین ده ترسن سن یوک دمگین یانین ده ترسن qosh ko'zlari shaxla voy chimirma qosh ko'zlari shaxla sulfinga o'zim o'rayin tanho sulfinga o'zim o'rayin tanho oh oshiqlaring alamdan ulsin oh oshiqlaring alamdan ulsin vakkaginang joningdan ursin vakkaginang joningdan ursin shunday qilib kelinki ko'rsatuvning bugungi sonamni qo'ysiga yetdi marhamat kelinki ular o'rtaga kelishlarini iltimos qilaman birgalikda endi ekran qarshisida o'tirgan teletomoshabinlar bilan xayrlashadigan payt keldi muhtaram do'stlar mana bugungi ko'rsatuvimizda demak Guli Asal Xo'jayeva Ravshanjon va mana chap tomonda Ortiqjon mana Mohiraxonlar hayotda bir birlarini qanaqa topganlari bilan bir qatorda studiyamizga taklif etilgan mehmonlarning savollariga javob berishdi avvalambor ko'rsatuvimizga taklif etilganda yo'q demasdan kelganinglar uchun sizlarga minnatdorchilik izhor etaman mana shu tabassum doimo sizlar bilan birgalikda bo'lsin ekran qarshisida o'tirgan teletomoshabinlarimizga muxlislaringizga eng qisqa eng yaqin niyatinglar bizni tomosha qilib o'tirgan muxlislarimizga tilaklarimiz keling kuyovlar barcha o'sha muxlislarimiz bir biringlarga ishoninglar bir biringlarni tushuninglar va baxtli hayot kechiringlar rahmat
Qo'shimcha qilib aytishim mumkin, bir-birlarni hurmat qilinglar. Rahmat. Rahmat. Qani, Ortiqjon, o'zlaringni asraylar. Bir-birovlaringni asraylar. Bu ortiqcha bu ortiqchalik qilmaydi demoqchisizda. Marhamat, Mohiraxon. Hamma yangi kelin kuyovlar ham, eski kelin kuyovlar ham hammalari qo'shaqarib, yaxshi niyatlarga yetib yurishsin. Muhtaram do'stlar, shunday qilib Milliy telekanal orqali namoyish etilgan kelin kuyov telishousi 2-chi sona nihoyasiga yetdi. Ko'rsatuvimiz tugallar ekanmas, ekran qarshisida o'tirgan siz kerak tomoshabinlarga oilangizga tinchlik, sog'lik, salomatlik tilaymiz. Yana efirda uchrashguncha xayr, salomat bo'linglar, baxtli kelin kuyovlar ko'payaverishsin. Ortiqjon, rahmat, ko'rsatuvga. Rahmat, rahmat, hammalarga rahmat. Hammalarga